Assalomu alaykum. Kunlik namoz vaqtlari kanaliga xush kelibsiz. 24 dekabr, O'zbekiston namoz vaqtlari barcha viloyatlar uchun. Ha, azizlar, sizlarni oynai jahon orqali ko'rib turganimdan bag'oyatda xursandman, shodman. Azizlar, sizlar 24 dekabrga namoz jadvali bilan tanishmoqdasiz. Shunday ekan, kanalimizga yangi bo'lsangiz, iltimos, obuna bo'lib, videolarni oxirigacha ko'rib, bittadan laykni bosib, o'z yaqinlaringizga yuborishda bardavom bo'ling. Bu barcha beminnat xizmatlarimiz siz azizlar uchun. Azizlar, yana eslatib o'taman, namozni boshlagan va boshlamoqchi bo'lgan aka-uka, opa-singillarimizga eslatma sifatida har bir namoz necha rakatdanligini yozib ko'rsatib o'tganman. Bemalol tortinmasdan foydalanishingiz mumkin. Azizlar, bu kamtarona mehnatimizni qadrlab, iltimos, laykni ayamaymiz. Layk bosish tekin. Layk uchun sizdan pul ketmaydi, layk bizga pul keltirmaydi. Layk video tarqalishiga sabab bo'ladi, xolos. Birgalikda savob ishga qo'l uramiz, Xudo xohlasa. Qancha ko'pchilik namoz jadvalidan foydalansa, shuncha sizu bizga savobi tegadi, Xudo xohlasa. Azizlar, kommentariy yozayotganlardan ham Alloh rozi bo'lsin. Layk bosib, jadvaldan foydalanayotganlardan barchangizdan, barchamizdan Alloh rozi bo'lsin. Telegramda Kunlik namoz vaqtlari degan kanal ochganman. Ссылка sini сообщение bo'limiga qoldiraman. O'tib, albatta obuna bo'lishni unutmang. Azizlar, qayta eslataman. Layk bosish tekin. Videoni tarqatamiz, layk bosamiz va kommentariyada iliq fikrlaringizni qoldirasizlar degan umiddaman. Sog' bo'lingizlar, salomat bo'lingizlar. Xayrlashmaymiz. Keyingi efirgacha deymiz. O'zlaringizni ehtiyot qilingizlar.